Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar Shoh Vlogs kanalidasiz. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Aziz do'stlar, bugungi videomiz uy qurish haqida bo'ladi. Xudo xolasa mana Siroj akamiz. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum Shoh Vlogs kanalining obunachilari. Qalaysizlar? Kechagi to'y taassurotlari bilan hali ham mazza qilib yurgandirsizlar, lekin juda ham ko'pchilik kommentariyga yozibdi. Juda ham ko'pchilik insonlar kommentariyga yozibdi. To'yib yig'ladim, to'yini ko'rib deyishdi. To'g'ri, haqiqatdan ham biz ham o'zimizdan o'tgan, o'zimiz bilib juda ham bir fayzli to'y bo'ldi, lekin bo'lmadi. Rahmat sizlarga ham kattakon, chunki bunga hammasiga sababchi bu sizlar. Chunki bizani kanalimiz, biza borligimiz, bizani videolarimiz borligi bu albatta sizlarnidir, albatta. O'shaning uchun sizlarga minnatdorchilik bildiraman, qo'llab-quvvatlab, layklarni ayamasdan kommentariyada faqat yaxshi fikr mulohazalar qoldirganingiz uchun sizlarga ham kattakon tashakkurlar bildiramiz. Xudo xohlasa aziz do'stlar, uy qurilishiga e'lon bergani keldik bugun. Bugun video bo'ldi. Xudo xohlasa men hoziroq ishlarim bayram, hali ham bayram bo'lyapti. O'shanga uydagilar bilan yaqda buyoqda bo'lib umuman vaqt ajrata olmadim va keldim. Kech bo'lsa ham akalar ketayotgan ekan, ushlab oldim yo'ldan. Yuring, bitta bor ko'rsataylik obunachilarga deb. Aziz do'stlar, men sizlarga bir yaxshilab bitta e'lon qilmoqchiman. Yaxshilab eshitasizlar. Nishon territoriyasida, nafaqat nishon, shu yaqinroqda kimdir imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, yaqin atrofda turadiganlar bo'lsa, ertaga bir katta hashar qilmoqchimiz aziz do'stlar. Ertaga bir juda ham katta, bir fayzli, bir chiroyli hashar qilmoqchimiz. Ertaga Xudo xolisi bugun boraylik, muborakda bugun bilsanglar, eslatib o'taman, Siroj Hofiz kanalidagi Rozgers Range Rover va yana 2-3 ta Spark qo'ygandilar. O'shani o'yini bo'ladi, kechga kutasizlar Xudo xolisi va Islom akani ko'ramiz. Agar vaqtlari bo'lsa, ertaga Islom akani ham olib kelib, shayxda o'zlab oshchani tashkillashtirib, abidjani qilib, Xudo xolisi obunachilar bilan chiroyli hashar qilamiz. Nishonlilikka men juda ham respekt bo'ldim. To'g'risini aytsam, tug'ilganimdan faxrlanaman bir qaysidir ma'noda. Chunki juda ham mehribon. Chunki har bitta abid surajiga bilsangiz, abid ochiradi, tushunasizmi? Ustalarga abid qilib kelish ochirat bo'lib qoldi bizda. Shunchalik, chunki bugun ham hatto bugun ham telefon qilishyapti, ishlayapsizlarmi abid o'g'li? Ha, ana shunday. Vabshi gap yo'q. Chunki sizlarga kattakon rahmat, shunaqa insonlar borligi uchun rahmat, qo'llab-quvvatlab. Mana shunday birlashganingiz uchun kattakon rahmat, chunki juda ham ko'p joylarda loyiha qurganmiz, uy qurilishi bo'lgan, lekin hech bunaqasini ko'rmagandik. Mana shunaqa ochirat, to'g'ri, hamma joyda ham bor yaxshi insonlar, lekin mana bunaqa ochirat bo'lib, abid olib beraylik, narsa qilaylik, xizmat bo'lsa aytinglar, to'yga xizmat bo'lsa, mashinam bor, xizmat qilaman degan akalar, respekt hammalarga kattakon rahmat. Xudo xolasa endi bir kun necha kun hashar bo'ladi bilmayman. Agar ertaga ko'ngillilar bo'ladigan bo'lsa, majburiy emas. Bu hech qanaqa ko'ngillilar bo'ladigan bo'lsa, ertaga ertalabdan Xudo xolasa kelsanglar, adresni tushuntirasiz, mancha bilmayman. Adres Tillakon aziz do'stlar, nishondan Greyskaga ketishda Poskaya kelamiz. Poskayadan Qovchin tomonga, o'ng tomonga burilasizlar. Kurukdan ketib 1 kilometrdan keyin o'ng tomonga bitta yo'l keladi. O'sha yerdan shunday burilganlaringizda o'z bitta yo'l mana shu uchastkaga olib keladi. Shunaqa. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Xudo xolasa ertaga bir juda ham bir chiroyli, fayzli hashar qilmoqchimiz. Hashar ham nima bo'ladi endi? Nima hashar bo'ladi? Hashar xullas uy ustuni yopamiz. Ertaga otdoshlarga Siroj Hofizlar nimalarni olib keladi? Vassali, vassalilarni, keyin nima qamish olib kelishadi. Xullas bugun shuncha oqtarib samon topdim. Qanday qilib qo'ydi, qanday ko'rsataylik do'stlarga. Qanday aziz do'stlar, ilon chiqdi. Ilon chiqdi, ilon. Kulvarmi bu? Kulvarmi bu? Qo'yilmay, olib ketamiz. Olib ketamiz, olib ketamiz. Sartaroshxonaga qo'rqitish kerak odamlarni. Ha, sen prank ham qilasan. Ey, qara qo'lingga bu yetdi, bilasiz. Yo'q, ey, chaqmaydi bu. Bu yurak chiqib ketdi qo'lay qiriq. Buni ko'ring, yoshagan kattasini topib. Yo, buni ham olib keting. Buni yo'q qo'yib yubormang. Demak, bu yoqda uyda iloni bo'ldi. Uyi bor. Bitta bo'ladi, uncha katta bo'lmaydi. Mana shundaylar endi. Yo'q. Gapdi qay, uyda iloni bor. Yo, hozir qo'rqmaysanmi rostdan? Yo'q, bu chaqmaydiganlar. Chaqadigandan qo'rqaman. Tishga bormi? Ha? Siz so'rang, kiste. Bu kulvar da kichkina hali ularni tishi ham chiqmagan bo'lsa kerak. Yo, sen ham ishlatsang, sen nata bir. Qani, qani, gap kelinglar. Sunnat. Qaytmasga bahona topildi. Ishlamaydi endi. Ha? Obunachilar 80 ta video joy. Bu bo'lmaydi.
Ana yana chiqdi. Ya, 40 qayoq bu. 40 qayoq aka. 40 qayoq. To'xta, mana bu yerda qoldi o'sha, ko'rsataylikda. Ha? Bunga bir. Ha, bunaqa. Ha? 1.5 million bu narsalar. 1.5 million bo'ladi? 1.5 million transporter bo'ladi. Bun bilan bir o'rgan chaqdim. Ol, qaniki. Ha, trank qilasan, bakashka olay. He, ketdim menle. Yele. Men. Mana bakash. Ya qani 40 qayoqda olinglar 40 qayoqda. Qani 40 qayoq. Ilonni ehtiyot beringlar. Mana. Ha, solda 2 on o'lishdi. Nasim. Ya, qayerga ketdi? Qayerga ketdi? Yo, yo, mana mana baqqa ketdi. Ey, to'xta, ana. Sasa. Ey, undan ko'p nima qilasiz? Siz menga bunday narsa topib bering. Qilering bu ona. Ha, falanga deb bersan, jumona shunda. E, u xohlasa bu yerga, xohlasa bu yerga yuring aka. Bo'lib qo'ying, ikki yoq ketadi. Chopinga solmaydi. Teshaylida buni. Ha, ilon mushlari. Teshavering bu. Ha? Teshavering. Abrish teshib olay. Tishlaydim, chaqadim. Qissanga kirdi, bilat. O, ketdi. Ey, qaytib ketdi. Ey, qo'ng'iz ham tushib ketdi. Ey. Ha, soldinglar? Trank bo'lsin bu. Ana, olib kelingdi bu qiz. Trank bakalashkani. Elson, Elson, siz o'lib qo'ysangiz men nima qilaman keyin? Azizxon 40 qayoq ushlab oldilar. Ko'pakangi. Buni islom aziz do'stlar, hamma narsa chiqyapti. Ilonni soling bunga, ilon de. Yo, ilon 40 qayoq. Yo, tish kerak. Ey, ilonni bunga solsa bir-birini yeydimi? Qilayotgan ishdan bular. Mana qo'yinglar. Ey, ey, tarqiq qilay. Yek kissasi so'rab. Ey, bu yoqqa o'lib qoladi, ey. Endi ilonni onasini o'qtabaylik. Kichkina ekan, onaga qarab ketib qolmasdi ichkari. Unga qarang. Ey, bilmayman, qarasang, ilon keldimi deb. Buni qaraydi. Qarang, pastda ilon qidiradi. Ha? Muborak, ko'rsatdik bu ilonni. Sizki ranjinasi? Mana shuni ishlayman deb o'yladim. Ey, mana shu yerda ham chiqadi o'zi. Davay, davay. Значит, hozir kovladinglarki, uyasi bo'da qayerdadir? Uyasi emas, issiqdan qochib kirgan. Ey, bizani suv satirlarimiz qayerda? Ichkarida. Shap-shap suv toshiymiz. Ular bugun ertalabdan obedgacha yurib, umuman ishlarga qashak topolmaganimiz sababli, qanday katta qanday ko'rishdi, yoyib qo'ydim, hozir bunga suv solib aralashtirsa, ertaga yana ikki ish bo'lib ketadi, sababi samon yo'lida. Ana shuning uchun ertaga samon keladi, hammasini aralashtiramiz, badanga bor suv. Sira suv moshinaga aytamiz, shuni o'zingiz to'kamiz. Shuni aralashtirib, kechgacha agar odam ko'p bo'lsa, hasharchilik ko'p bo'lsa, inshaalloh. Kechgacha yopib tashlaymiz. Yo'q, buni ertaga yopmaymiz. Chunki bu bugun achish kerakda. Ertaga qarochi buni massalarni qo'yib, taxlasak, ertadan keyin nasibsa yopib tashlaymiz. Ertaga ham hasharchilar bo'lsa, bemalol kelsanglar bo'ladi. Asosiy ish ertadan keyin aziz do'stlar. Ertaga ham yaxshi tushunadiganlar bo'lsa, da, ertaga ham yaxshi tushunadigan bir mutaxassis tomusini yopadiganlar bo'lsa, bemalol kelishlaringiz mumkin. Chunki biz shu kameradan boshqa narsa bilmaymiz. Xudo bilan ertaga qanaqa qilib yopamiz. Qanaqasini qilib yopib qo'ysa tushib ketsa do'stligimiz keldi. Keldi, ikki lapat ko'rib charchab qoldim, kamera ushlab turdim. Qilib ko'rmaganmiz, aziz do'stlar. Qilgandirmiz qancha yillar avval. Shunday, shuncha aziz do'stlar, ertaga kelasiz, yana do'stligimiz mana shu kabi abadiy bo'lsin desak, ko'pit yiqilib tushmasin yana. Ustalar bo'lsa yaxshi, ichimizda mutaxassislar bo'ladigan bo'lsa. Aziz do'stlar, ko'p gapirib o'tirmayman. Videomiz ozgina bo'lsa ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Xudo xolasa to'ylar taassurotlari bilan charchamagan bo'lsanglar, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Bu uyni ham tashlab qo'ymadik. Bugundan boshlandi, xudo xolasa ertadan, xudo xolasa hashar bo'lib cho'tki bo'ladi. Qiziqarli videoroliklar qilamiz inshaalloh. Qo'llab-quvvatlaganlarga rahmat. Keyin hovuzni ham ko'rsatib o'tdim ustalarga, mana nimalar ustalarimizni ham. Hovuz kimgadir hovuz qiziq bo'lsa, do'stlarlarga hovuz. Hovuzimizni noldan ko'rsata olmadik, xullas. Bo'lish jarayon edi bu. Ha, bu bo'lish jarayon edi, keyin ustiga qo'yishdi. Menda qarshida domintayni ko'rsatamanda, hovuzim bor-da, aka. Hovuzim 3 yillardan beri ishlatmaganda ekan uni. Suv soldik o'sha kuni qiziqib, qani nima bo'lar ekan-da. Suv soldik, bir haftada tortib ketib qoldi. 2
Az dostlar, mana tayyorlanish jarayoni. Hozir bu sement bo'lsa kerak, oddiy. Klini davlo urgansizlarmi? Kili urilmaydi bu. Kili qachon bir portsa surish mumkin-da, bo'lsa shartmi? Ha. Bu nech pulga chiqyapti hozir? Endi siz o'zingiz o'pishsiz, masalan. Az dostlar, mana hovuz qilmoqchi bo'lsangiz, 1 million 200 mingga taqib olargan. Hamma narsa lari bilan material patriallar hamma narsasi ichida. To'g'rimi? Shag'allari bilan. So'ng mana tayyor gatovdan arzonda. Bu ham shunday baqvatda mana tayyorlanishini ko'rdingiz. Zo'r chiqqan ekan. Xullas aziz do'stlar, xayrlashmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar.